Assalomu alaykum. Bugun 20-mart. Bugun komandadagi bolalar bilan Krasnogorskiyga chiqib ketyapmiz. O'sha mashhur joy bor, biz o'sha joyda topdik degan joyga hozir chiqib ketyapmiz hozir bolalar bilan. Xo'p, sayohatimiz paytida necha pul расход ketadi, nimalar sotib olinadi, necha pulga tushadi, hammasini iloji boricha kadrda как положено ko'rsatib, mana bunga mana buncha расход ketdi, mana buncha, mana bunchaga расход qildik deb bitta-bitta ko'rsatib ketaman hammasini. Kuzatib boringlar. Shashlik men bo'ynimda. Hozir Marinovka shashlik topishim kerak birinchi o'rtada. Abdulla ushlab olganman, to'p olganman o'ynashimiz uchun. Xullas, bugun чётко bo'ladi. Oxirigacha ko'ringlar kadrni, bekor YouTube'da ko'rmaysizlar. Bugun son boshqacha bo'ladi. Son bo'lish boshqacha bo'ladi deyishimga qaraganda, как будто oldin son chiqqanda o'shanga. Hozir mahallamdan shashlik marinovka so'rab ko'rdim. 45 ming dedi kilosini, unaqa qanot marinovka. Tovuqniki. Bilolmadim, qimmatmi, arzonmi, shunga bolalarga aytdim, undan ko'ra bitta joydan ola qolinglar, hozir naqlaman sasitib olib borib oldinglarga, undan ko'ra bitta joydan чётко qilib bozorlik qilamiz dedim. Bolalar ko'nishdi, hozir endi Novzaga qarab go! Chunki hammamiz Novzada yig'ilib keyin chiqib ketamiz mashinada. Rahmat, keling. Sog' bo'ling. Olib chiqqan koptogimni ozgina dami shishgan ekan. Mana bu orqamda turgan nima dedi? Xullas, uchta turgan kassadagi opaga rahmat. Koptogimni damlab oldim. Endi bolalar oldiga qarab go! Bolalarni oldiga qanaqadir minivellar emas, такой o'zimizni metroda ketaman. Metroda. Oddiy bolamiz, chunki nimaga? Ibrohimning uyi Novza metrosidan chiqqanda joylashgan. Shuning uchun metro eng ideal yechim uni uyiga borishga. Shuning uchun metroda tushib ketib yetib olamiz Ibrohimjon uyiga. Keyin shu yerdan Krasnogorskga qarab go. Ya, orada bozorlik qilamiz, keyin go. Katta ishlab ketaveradi. Agar qo'lingizda narsa ko'p bo'lsa, shunaqa qilib ishlatib ketaversanglar bo'ladi. Bizni metro esa keldi. Ozgina shoshishimiz kerak. Let's get it, Oyatullo. Qayerga boryapmiz, Oyatullo? Bilmayman nomini. Krasnogorskiy. Krasnogorskiy. Ana, Shu turishda berdik. Cho'tir Rustamillo. Muhammad, bitta qarab qo'ying, sizni X-ray qilamiz. Muhammad, Ibrohim. Yo yo, chao chao. Bolalar, mana bolalar, mana bolalar, mana bolalar ahvoli. Masala ketdi. Вот. Zerikib ketdik ey. Mana ular Qani bitta bolalar? korzinkaga Chiqyaptimi? tushishmayapti. Chiqyaptimi akili? Da. Hozir bitta turibmiz podyezdagida kutib. Bozorlikni qilish kerak edi. Surish kerak, shunaqami? Bitta korzinkaga tushish shunchalik qiyin, shunchalik qiyin. Ikki kishini kutib qolish endi bundan ham og'ir. Bay, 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 bay. Oyatullo aytdi, Antoshka. o'tiribdi. Antoshka. Jigarlar endi almashdi. Xizmatda Oyatullo. Oyatullo sakrab ketdi. Bo'ldi. Bo'ldi, Oyatullo. Oyatullo. Baqirmaguncha Bo'ldi. turyapti. Bo'ldi. Oyatullo. Bo'ldi, sakrab ketdim. Oyatullo. Ey. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Meni bundan battar chiqdi. Mana shu daraxtlarni ham olib, такой. Bahor keldi. Bahor keldi. Men seni ko'ryapman. Feedback, feedback. Feedback? Birinchi marta borishingizmi Krasnogorskga? Ha. Sizkichi? Burningizni ushlab olmang, jigar. Lekin bratimiz anaviga borgan. Tuzxonga borgan. Ana qaysi turida? Qaysi tur bilan borgansiz? Travel tur. Yo'q, qirq boramiz, reklamaga pul bermagan. Vo, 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 mana, mana, mana. Jigarlar chiqdi mana. Jigarlar chiqdi. Qachon Oyatullo? Ey, давай, ey. Qo'l ko'tarib qo'yinglar хотя бы kibr bo'lmasdan. YouTube'ga. Balkim borarmiz. Ketdik, ketdik, ketdik. Balkim ketarmiz. Ketdik. Ibrohim. Uy. Qarsilladimi nima? Qo'lim, qo'lim. Ey, ey. Nega kameradan qochasiz? Muhammad. Kadrda boring. Kamerachi bo'lsa. Hammasi zo'r. Qochaman. Ketdik. Let's get it. Let's go. Qo'yasizmi boshda? Ha? YouTube'ga, YouTube'ga. Let's get it. Bolalar, bolalar, bolalar. Ey, YouTube'ga video olishyapti, bunaqa yomon xayolga bormanglar. Ha, yo. YouTube'ga oling bo'lmasa videoga. Bu nima? YouTube'ga video olishyapti. Bu brat, ha, sigirichiga bo'lib. Shunaqa gaplar xullas. Qara, shu kiyimni isib ketmayapsanmi? Qara, qara, hozir bitta narsa qilamiz, qara. Isib ketmayapsan. Shundoq ushlab turasan, bitta narsa qilamiz. Mana bunday sakrab sakrab boraman. Ye, basta. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Isib ketmayapsanmi? Mashalloh, qanday sog' bo'ling degan payt alhamdulillah deb. Ha, yo'q. Yo, mana bu kiyiming mana shunaqa. Bunday qara, futbolka kiyib olgan. Ichimda futbolka bor mana. Вообще, mana korzinkaga ketyapmiz hozir. Reklama ketdi ana yerdan. To'rtta. Cambridge ko'rinmas, reklamasini bermang. Nimasi? Logotipimi? Ha. Ama dizayner, logotiplar yasaydi. Если что, nomer qoldiramizmi? Agar pul tashlab bersa qoldiramiz, bo'lmasa olib tashlaymiz. Shunaqa gaplar. Korzinkaga ketyapmiz. Ketyapmiz, hozir ketyapmiz dedi. Muhammad. Muhammad. Ikkingizni qoldirib ketaman, bironda gapiring. Gapim yo'qman. Gapiring, gapiring. Hech kim yo'q. Bugun oshpaz kim? Muhammad. Mahmud, Mahmud. Ye? Oshpaz siz emasmi? Shashlikka to'baga bu. Bugun oshpaz kim? Ey, shashlik kim qiladi shashlik? Shashlik kim qiladi? Mahmud qiladi, Mahmud. Shashlik siz qilasizmi? Albatta. Oo. Ibrohim, siz nima qilasiz? Biz dam olib bersak bo'ldi, o'shani o'zi yetadi. Abdullo? Marhamat, jigarim. Oyatullo, kadrni ko'rib olamizmi yo'q, qirib ko'ramizmi? Welcome to Korzinka. Oyatullo, o'tirib olasizmi? E, sizlar nima anaqa olmadinglar? Aravacha olmadinglar? Ketishdi. Ha, Oyatullo, o'tirib ol. Kichkinasi olaymi bunaqasi? Давай. Ketdi, ketdi. Drift qilamiz, drift. Ular orqasida yuraver. Hashar elga yarasha. Все хорошие. Nima uchun korzinkaga keldik? Bozorga qilish? Yo'q, chunki u arzon deyish kerak. Reklama qilish. Reklamasini bermagan. Reklamasini bermagan. Reklama bosirish kerak. Ichingizga qo'yib tashlaysiz u Nima tovarlarni. uchun korzinkaga keldik? Nega keldik? Youtuberlar bilan yuribsiz-ku, aka. Mana 35 minut turibdi-yu mana. 36 minut 35 minut. Tayyor marinaddan Ha, bu marinov o'zimiz marinov, Bitta zo'r narsa bor. o'zimiz marinov qilsak. O'zimiz go'sht olib, marinovka ham qilib, shunday ketavish kerak. Ha. Borguncha marinovka bo'ladi. Ovqat ochguncha marinovka bo'ladi. Marinovka o'zimiz qilsak-chi? Gapir. Marinovka unaqa qiyin emas-ku. Muhammad, Undan ko'ra mana bundan olgan yaxshi marinovka. Ana marinovka qiyin emas, to'g'rimi? Qiyin emas. Undan ko'ra mana buni oling. O'sha yaxshi. Chiqmaydi, ha. Hozirdan tayyorini olsa ham xuddi shunaqa go'shtdan bo'lganmi? Xuddi shu go'shtdan qilib beramiz. Ana u tayyorchi. 15 minut. Shundan bo'lganmi? Давай. Nima bo'ldi? Просто o'sha o'ta yog'larni olib tashlagan, o'shani sal qiymatroq. Pulimiz 3 dan 2si go'shtga ketadi. E, bo'lmasa bunday qilaylik, ey. Ha, o'tirib. Bitdik. Biz ko'p narsa oldik, 5 kishi bo'lib. Mana, hozircha olgan narsamiz. 1 soat aylandik. 1 soat aylandik. Salfetka. Oting. Hoppa. Oldim, oldim. Привет, bo'lish kerak. Evet. Oling, oling, Muhammad. Arava qani, arava? Nima bu, Muhammad? Patlama? Patir, patir. Mana bunisidan ham bor. Patir yomon ketadi, patir bo'ladi. Ikkita oldik. Ikkita ham kamlik, ha? Yetadimi? Qurtova oldingizmi? Yo'q, ekanku. Ichishga ham olinadi. Yo'q. Ana. Suvga ketdi ular. Suv bo'ladi. Yo'q, 5 litrlik tez gaz. Bo'ldi, manimcha. Anani Kichkina magazin. Shunaqa gaplar, короче. Bozorlik qilyapmiz. Уже tugab qoldimi bozorlik ham? Yes, my friend, yes. Nechi pul счёт keladi o'ylaysan? Nechi pul счёт keladi o'ylaysan? Где-то 250 da. Yo'q. 300 ga boradi ham bormaydi o'ylayman. Lekin no'ri unaqa ja qimmat narsa ko'rinmayapti-da. 200 ga boradi yo bormaydi. Yo'q, 300 ga boradi bormaydi. 200 dan oshadi lekin, ko'rasan. Olisona fikringlar. Kommentariyada yozib qoldirsanglar. Qo'yib yuboramiz. Qancha bor? Mana, обзор qilaylik. Merjon, иди. Fonka. Minus tarafi shu очередь. Misol uchun, shu ko'p очередь da qolib ketamiz. Mana shu minus tarafi. Buni anaqa qilib tizimlashtirib qo'yish kerak. Bir xil корзинка lar bor, o'zing самообслуживание qilib, o'zing qilib, karta bilan to'lab chiqib ketasan. Bitta minus tarafi shu-da, shunaqa. Ha, Noza tarafdagida shunaqa. Ko'rma. Ibrohim, tayyor turur. Bizzamiz. Paketlashga shart turibmiz. Patir. Malina bormi? Bu faqat suvniki. Ikkinchi paket tayyorlab tashlab. Сдача dan texnika sog'lamiz. Ana. Wow. Gaz Gaz. Ketdingmi? Bu mana chek meniki. 160 ming so'm. Ye. 260. Yo'lga ham chiqib oldik. Vashi charchadim. O'zi damoga ketyapmiz. Vashi, tayyorgarlik vashi avjida. Ibrohimjon, Shoshmayapsizmi? Ibrohimjon, emotsiyasi qani sizda? Emotsiya degan gap gapirmaydi hozir. Nimaga? Muhammad, Yo, shu bemalol olmisiz demoqchi. eng ko'p gapiradigan Yo, borib. Bormanglar. Nazar gapirtish kerak, yaxshi gap. Gapiraman. Mana bugun Xudo xolasa Achchiqqa qarab yo'l oldik. Do'stlarimiz bilan, yaqinlar bilan. Ular yo'qmaydi. Qo'rib olib to'qimasdi. Ha. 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 Ketdi mana. Na bo'lar. Na bo'lar. Basseyn bilan O'zbekiston bog'i. 15 ming. 15 minglik zo'r vaziyat. Montaj qilyapti bu yoqda. Konsertga keldik. Hamma joyda montaj. Bo'ldi montajlar. Ham bitiruvchilar uchun. Qoyatullo dizayner chill qilib o'tiribdi, guys. Doktorimiz mana. Akfa. Doktorimiz mazasi yo'q, kayfiyati yo'q. Mana shu Akfa talabalarni bitirish, yangi bitirish bayrami uchun Shahriyor, Shohrux, Rayhon, Tohir Sodiq, Qozoq bor, Chindan aytgan bor-ku, ana shularni chaqirdi bitiruv oqshomiga. Ha, u kinsa bormi? Bizda keluvdik shunga. Bunaqa boylar o'qiyman. Bir kecha o'tib qo'shadi, bankada zabt etib keyin Video olsa bo'ladi. Baryo berayam tushirasizlar. Ye. Mana shu omad deydi. Rayman. Tushirasizlar. Kechma. Voy bila, kecha ko'rmay bari. Eshitmayman. Лето мечтаю, пролистаю ленту, а ты читаешь, но без ответа. Мечтаю увидеть. Uyqularim ochib ketdi onasini. Qo'lyapti faqat. Ozarbayjonda eksklyuziv, давай. Qani, qani. Hop. Mana boqib o'ynayveraman. Instagram qo'yarak bilaman. Bak sana. Shashlik, ha. Kim kirib chiqqan magazinga? Shopiroz almashib oldim. Ichidan keyin man haydayman. Qaytishga haydaysan. Hop. Tirik qolsak bo'ladi. Sangota. Sangot deb o'zgarib qoldi. Nima deysiz, Muhammad? Zo'r. Hozircha. Mashinalar rosa ko'p ekan. Ishxonadan javob oldingiz. Men bunaqa bo'lyapti. Olib kelma. Chopdingiz. Meni ham chalishmasa bu. Biz o'zi to'g'ri boryapmizmi, to'g'rimi? Ba'zi bor ekan mana. Innovatsion tursa. Jiyanlar achishib ishlayapmi? Hoba. Kelgan kunlar Qalamlardan. Ey, mana buni qara, manzarani qara. Sadaqatda mening dayin oshiqingni Topolmassan Andijonu Surxonlarga. Kelgin gulim erkalay. Boshga kirmasin ekanlar. Gul uzilsa go'zalmas, Shoxida tursa go'zal. Yor uzmas yorining jonida tursa go'zal. Gul uzilsa Go'zalmas, shoxida tursa go'zal. Yor uzmas yorining yonida tursa go'zal. Qo'shilib aftiga, malikasi baxtiga, binolar tursa go'zal. Давай, Abdullah. Ova, ova. Muhammad Botirbek. Qidiryapman. Hop. Ha, xudo barakat bersin. Ibrohimjon, va nihoyat keldik. Yaxshi joyga Sochlar keldik. buzilib. Mana. Pastga tushamizmi bo'lmasa? Xullas, pastga tushamiz hozir Ne, bu tarafga. tushamiz. Ketdik, Pastga. pastga tushamiz. Bu yoqdan orqaga qaytamizda. Ism kimdandir so'ramadik-da, Shirin. Aka, pastga qayerdan tushiladi? Pastga qayerdan tushiladi? Boya joydan tushadi, aka. Rahmat. Ketdik, ketdik. Let's get it. Mana joylashdik, mana sekin sekin. Мусор larni olinglar Sekin bilan. sekin joylashib olsak. Mana keldik lokatsiyaga, onasini emsin. Krasnogorskiy emas, bu qaysi? Bu Bu Achchiqko'l, вообще lekin bor-u. Asansörda bomba tushiladi. Вообще. Mana olinglar, assalomu alaykum. Gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Achchiqko'lga keldik bugun. Mana bunaqasidan o'tirib qo'yib, такой. Boshqatdan, давай. U bilan как раз ekan, mana bu. Nima qildingiz? O'ynab keldingizmi shu payt? Teginmadim. Вообще, joylashib oldik-ku biz, ha, joylashib oldik. Da, mana buni tagiga tiqinglar, bolalar. Nazar bitta kir mashinada bizda qolmadi. Onli kachigarda man. Shashlik nima berasizmi? Albatta. Hoppale. Albatta, qo'rqmanglar lekin. Astag'firullah, astag'firullah. Bu yoqda fotozona ketyapti bu yoqda, fotozona. Fotozona ketyapti bu yoqda, fotozona. Qani, qani? Вообще lekin atmosfera. Давай. Ha, братан. Давай. Yo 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 yo, mana joylashib oldik, joylashib oldik. Onasini emsin. Qancha mehnat ketdi bu yoqda? Ancha, ancha. Вообще background четкий turibdi, jigar. Hozir shashlikda harakat. Hammadan bitta surat chiqing, qanaqa? Qanaqa, qanaqa? Qanaqa nima? Nima deydi? Nima? Maydonda. Nima maydonda? Muhammad, o olovga Muhammad. Nima u? Вообще. Ibrohimjon, съёмка jarayonlari qalay ketdi? Да, dahshat. Bitta kelib ko'rib keting, natija qanaqa. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, ko'rsatasizmi natijalarni? Yo, mayo. Bunday bo'lyapti, jigar, ha? Ko'ngil, yeah. Muhammad ovqat harakatida. Porvon. Rosa anaqa qildimda bu bolani-chi. Zo'rg'a olib keladi o'zi bor. Ha, вообще tabiat. Evet, вообще. Aytganicha bor ekanda. Achchiq ko'l. Hozir cho'zib o'tirgan paytingiz mana bunaqa atmosfera bo'lsa. Yo'q, shashlik, o'rtoqlar, ovqat, boshqa ovqat. Man hayron. Kuni bo'yi. Go'sht, go'sht, go'sht ol, go'sht ol. Ovqatimiz. Hozir oshqozonga ham yangilik bo'ldi. Mana oshpaz doktor qildilar. Samarqandlik. Samarqandlik. Mana bu samarqandlik Ibrohim. Bu andijonlik Oyatullo. Bular samarqandlik Mahmud aka. Samarqandlik Nazar aka. Kelinglar. Andijon qolib. Yo'q dedi. Ziyod degan yo'q deb kelgan. Yo'q degan. Yo'q degan nimalar bor. Uyutma, eshitibman. Ovqat ham ketmayapti endi. Yaxshi, yaxshi. O'tiribmiz mana. Moshinada anaqasida, farasini yorug'ida. Muhammadjon bilan. Nima deding? Bu videodan qo'rqib boradi. Bagaj ismi. O'zingizni ko'rsating. Ikki odam odamlar keladi. Mikrofon olinglar. Ha, mikrofon beraman. Nima deb? Oyog'im shunchalik Man dalbo'yim sasigan yo'q. Hazil huzul, hazil huzul. Faqat manaqa. Sovqotmayapsanmi? Men seni demay faqat. Bunga tuting. Turib ana Oyatilla bu kimmi? Yot, mana bunday. Sizmi? Xuddi o'shani yotsin. Ovqat. Uchinchi sinfingizga tushmaganmisiz Oyatilla? Kichkina ko'za qoldi. Mana endi siz olovni ham yoqib oldik. Hoppa, baklashgan olinglar. Bu bilan buni qanday farqi bor? Pastga qilganman, pastga. Olov вообще chiroyli yonyapti lekin. Shu payt mana bunaqa rasm tushiradigan bo'lsa bo'ladi-ku. Bo'ladi. Olovlar bilan qoldi. Endi soat nechi bo'ldi? 8:45. Hali ketmagan odamlar qarang, kelyapti mana. Вообще. Bu yoqda mana bu yonib turgan. Suv Achchiq ko'l. Shu suvda rangi boshqa shunaqa turar ekan kechasi. Просто вау. Qani manga давай. Ashida o'ynanglar, ashida. Bo'ldi. Bolalar, kim bo'lsa ham inson bo'linglar. Kelinglar, yedinglar, ichdinglar, o'tirdinglar, iftorlik qilinglar, tozalab ketinglar o'rinlaringizni. Bo'ldi. Musor tashlamay ketinglar, bo'ldi. Boshqa hech qanaqa gapim yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi. Boshqa hech qanaqa gapim yo'q. To'g'rimi? Hamma gapi shu. Tozagina o'tiring, yeding, ichding, iftorlik qiling, nima qiling? Ketgin. Nima qiladi? Musor tashlab ketib, har kun ertalab Hop, bugun sana 20 mart, soat kechasi 9:04. O'tirgan joyimizni talabalar tozalab, olovlarni o'chirib, hammasini jo'natib ketyapmiz. Marshruta nomeri 30R 196 PB. Achchiqko'l, 20 mart, soat kechasi 9:04. Yo'q. Ketaveraylikchi, qani osti. Qani Tepalikka tushyapmiz hozir pastga. Chiqdi, kimga kim qilmoqchi deb. Voy, bular реально. Aka chiqdim, men shunday deylar. Mahmud lokatsiyani yoqib Soat necha bo'ldi ekan? 9:30 bo'libdi, 9:17. Qani chiqqan yo'q-ku. Manda chiqdi. Kompaniya. Yo, ana kim birdan qilyapti? Nima bormi? Hozir mana endi ketishimizdan oldin bir tepalikka chiqib ko'rmoqchimiz. Iloji boricha sizlarga ham ko'rsatishga harakat qilaman. Shahar ko'rinishini. Oyatulloh, nega? Lekin bor. Mana shu qisqa ko'rinadi lekin yo'l bor. Kelib qoldik shekilli. Hey, voh, voh. Ovqat qatib qilyapmiz-da. Voy, bila. Ahmadjon aka, nima bo'lyapti? Voy, bila. Shaharda qaranglar, shaharda. Ух ты. Oson bo'ladi. Fonaringizni berib turing. Короче, hozir tepalarga chiqdik. Примерно shu pastdan bolalar mana chiqib kelyapti sekin-sekin. Lekin вообще baland. Hamda shahar ko'rinadi. Shunaqa. Hozir mana tepalikka chiqyapmiz. Interesting bo'lish uchun. Lekin вообще shahar qaranglar qanaqa ko'rinyapti bu yoqdan. Eng tepa cho'qqisiga chiqishga harakat qilamiz. Oh! Kuzatib boringlar. Wow, блин. Mana shaharda tog'ning eng katta balandlikda ko'rinishi shaharda. Lekin havoda ko'rsanglar mana bu yerda changlar ham ko'rinyapti. Bolalar hammasi shu yoqda. Hammasi syomkada. Fonaring. Mashinada chang bo'lib ketgan qaranglar bor-ku. Ushlagichlari. Oldilarini ko'rsataymi? Mana bu yerda. Vashi, Shopir akam o'tiribdi ichkarida. 30 R 196 PB. Rahmat bro sizga. Vaqtida yoqdilar bular. Bo'ldi. Ketdikmi? Ketdik. Let's get it. Ketdik uyimizga hammamiz. Barchamanglar like bosinglar, komment qoldiringlar. Ketdik.